Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Samarqand shaharida ot anjomlar do'konimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga ijtimoiy tarmoq Telegram, WhatsApp bor. Kimda ot anjomlar kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Ko'rib turganingizdek, bizda otga kerakli barcha anjomlar bor. Paylangan egar, xohlasangiz komplekt beramiz. Xohlasangiz chexollangan, xohlasangiz bez chexol, katta kichik razmerlarda universal ot egarlar bor. Paylangan egar 5 xil razmerda egarimiz bor. Mana aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek mana shu jugan, kojini jugan toylar uchun. Mana bu yerda toylar uchun ot no'xtalar mustahkam qilib yasalgan. Bu zakazga o'zimiz yasaganmiz. Mana hozir katta juganlarimiz 650 ming kojini jugan. Yasama uloq mulyash trenirovka uchun mo'ljallangan. Og'irligi 35 kilo, 35 kiloli. Buni katta razmerlari ham bor. 60 kilo, 50 kiloliga ham zakazga tayyorlab berganmiz. Hozirgi vaqtda tayyori mana 35 kilolisi bor. Buni narxi 850 ming so'm. 35 kiloli. 50 kilo, 60 kilolisi bor. Uni ham zakazga tayyorlab beramiz. U yasama ulog'imiz narxi $100 bo'ladi. Nimaki, uni ichida qumi ko'proq ketadi va diametrlari ham, katta kichikligi ham farqi bo'ladi. Ulog'imiz 850 ming so'mdan $100 gacha bor. Mana aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek juganlar qora, sariq ranglarda bor. Mana bu yerda kumush juganimiz, kumush juganlardan ham bor bizda. Komplektlar, kumush komplekt. Kimga kerak bo'lsa, mana shu 3 million 800 ming so'm 5 ta narsasi bilan beramiz. Mana shu turishi 3 million 800 ming original kumush komplekt. Mana hozir bu tomonda ko'rib turganingizdek otga kerakli barcha anjomlarni tayyorlab qo'yganmiz. Oq rangda ayil, qora rangda ayillarimiz va qizil, sariq ranglarda tayyorlab qo'yganmiz. Bu ayillarning narxi 150 ming so'mdan beryapmiz hozirgi narxi. Mana bu yerda esa 120 ming so'mlik ayillarimiz, buni ham qora, qizil ranglari bor. Pushtonlarni 80 ming har xil sifatiga qarab beryapmiz. Yaxshilari 80 mingdan chiqyapti mana. Qora, qizil ranglarda bor. Otning oyog'iga zashitniklar, chilgi jahaldiriqlar, mana bu tomonda qamchinlar, uzangi, zashitnik, mana zashitniklar 4tasi 180 mingdan beryapmiz. Uzangilarimiz katta uzangi, mana ko'rishingiz mumkin. Uzangi 350 ming latum mustahkam baquvvatidan beryapmiz. Otning bo'yniga galastiklar, bo'yinbog'lar bor, mana ko'rib turganingizdek. Telpak. Mana telpaklarimiz, etik. Etigimiz 850 ming so'm, telpaklar 120 ming. Mana bu tomonda yopinchig'imiz. Yopinchiqlar 350 ming so'm, 300 ming so'mdan boshlanadi. 700 ming so'mgacha kallasi bilan shapkali yopinchiqlarimiz bor mana. Komplekt 700 ming so'm mana. Mana shu yopinchiq. Otning ko'kragiga emildiriq, emildirig'imiz narxi 180 ming. Mana aziz do'stlar, mana shu ot anjomlar do'konimizda ko'rsatmagan anjomimiz bo'lsa, telefon qilib murojaat qilsangiz, yasab tayyorlab beramiz. Hozir u tomonda otning bo'yniga bo'yinbog' tayyorlagandik. Hozir o'shani ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana bo'yinbog'lar. Mana shu bo'yinbog'imiz ko'pchilik so'raydi, juda mustahkam, sifati, chiroyi ham zo'ridan. Mana shu bo'yinbog' 150 ming so'mdan sotyapmiz. Kimga kerak bo'lsa, 3-4 xil modellarimiz bor. Ranglari, sifati har xillaridan bor. Bo'yinbog'lar otning bo'yniga, azizlar, 60 ming so'mdan mana 150 ming so'mgacha bor. Ko'pchilik bizga aytadi, 150 ming arzonlari ham bormi deyishadi. Arzonlari ham bor. Bizni kuzatishda davom eting. Sayfullo TV kanaliga obuna bo'ling. Bundan buyog'iga mana ot anjomlarini qo'ldan kelgancha chiqaramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.